32 milyon bilan alsa bo'lam shunda mı? Ha. Halolnasiya üstüne pul 1000 milyon Üstüne varianti, pul doğru mu? 205 milyonunu 18 ay davamında bölüp төлeysiz. Ha, rastrojka bölüp töleş. Şər içinə dum oңайлamaсын, ekonomistni şər içinə 6 litr rasxod ətədi. Aha. Dalniya 4,5 litr. Hı. Dizayn tərəfləməm zordun. Birlik turbina bilan cihazlanğan 102 at gücü. Renklerini renklerini. Qalğan setizdən bax, setlərində farkı yox pulunda. Ha, zor. Her xil qızıl, qara, gök, her xilindən bax. Qalğanizdən bax. Zor. Lükü bax. Lük bax, monitor bax, zadni kamera boladı. Ha, kameralar bax. Ha, ikkəlin sizinə qızadı. Avtohold boladı, ruşnoy tormuz knopkada joylashgan. Buna keyin servis xizmatlarini ichish bo'ladi. Servis xizmati hozir salonimizda hamma narsa sho'rda bitadigan bo'ldi, boshqa yerga o'tib yurilmaydi. Hamma narsa o'zlarimizda. O'zlaringizdan bitadi. Garantiyasi bor hamma mashinalar. Garantiyasi 5 yil 150 ming kilometr. Hamma mashina. Hamma mashina 5 yil 150 ming kilometr. Zo'r, ajoyib. Qolaverasizda. Tonirovkalarni urib berib turadingiz biroq. Barchasini tonirovka urib beriladi. Ha, hozir ham urib beriladi. Zo'r, ajoyib. Assalomu alaykum, Xorazmlik YouTube kanalimizda obunachilari. Aziz do'stlar, biz bugun yana Cherry avtosaloniga keldik. Ko'rib turganlaringizdek toza lokatsiyaga ko'chdi. Hozir sizlar bilan bir qator ko'rib chiqamiz aziz do'stlar. Qaranglar. Urganchdan kelishda ikkinchi yana ko'pir. Ko'pirdan tushgandan quruq aylanib kelasizlar aziz do'stlar. Dur kelaverasizlar. Cherry avtosaloniga xudo xolasa. Hozir sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Nobod turibdi ekan. Yangiliklar bor dedi aziz do'stlar. Toza manzilga ko'chgani uchun yangiliklarimiz bor dedi. Hozir sizlar bilan shuni ko'rib chiqamiz. Tak, Xiva quruqdan ko'pirdan tushgandan buyana kelsangizlar aziz do'stlar, undan Mamun universiteti, Do'rg'a kelsangizlar Xiva yo'li. Shuning uchun aziz do'stlar, Dimbir lokatsiyasi zo'r edi ochildi. Ham qaranglar, parkovkasini ko'ringlar aziz do'stlar, mashinalar ko'p. Ebeda yana mashinangizni haydash uchun polni test drive'lar bor ekan. Shundan haydab ko'rib olaverasizlar xudo xolasa. Asaman sizlar bilan bugun Cherry Tico 2 dan boshlaymiz. Yangiliklarni zo'ri shu yerda kelaverasizlar. Hozir sizlar bilan bir qator ko'rib chiqamiz. Tak, har xil turdagi mashinalar bor. Bugungi bizning yana obzorimizdagi mashinamiz Cherry Tico 2 Pro. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum og'a. Otabek ishlayapsizmi? Harmanglar. Yaxshi yuribsizlar. O'ng bo'laversin, toza ofisda. Rahmat. Boshlab berdingizlar ishlarni. Ishni boshlab berdik toza salonda. Ajoyib, zo'r. O'ng bo'laversin, shu mashinalarni xalqimizga yetirib berib, o'z vaqtida yetirib beravergaysizlar. Bizga kelib syomka qilib, yangiliklarni ko'rsatib yuraverganmiz. Asa, Otabek qaysinda bugun ishini bir tushuntirib bersang, ne gap, ne so'z, nechik to'lovlari? Cherry avtosaloni toza saloni o'tganligi munosabati bilan Tigo 2 Pro avtomobilini yozgi aksiya e'lon etildi. Aha. Baholarni arzon narxda xarid etsalar bo'ladi hozir. Aha. Rasroshka xizmati, kredit, naqd mashinalar tayyor. Bir kun ichida tushib ketsalar bo'ladi. Bir kunda. Ava. Zo'r, ajoyib. Hozir hamma mashinalarimizdan Tigo 7 Pro, 8 Pro, Arizo 6, Tigo 2 Pro avtomobillarning hammasini xarid qilsalar bo'ladi. Xarid qilsa bo'ladi. Shunda rasroshka bor, kredit bor, naqd pul bor. Naqd pul to'lov qilsa aksiyalar ham turibdi hozir. Zo'r. Yozgi aksiya bo'lgani yanada baholari yanada. Ava, o'zgarish bo'ldi. Toza ofisga ko'chganlik munosabati bilan ham aksiya bor dedingiz. Shuni bir qator tushuntiring. O'zi necha so'm bu shunda mashina? Tigo 2 Pro avtomobilimiz o'zini bahasi 215 million edi. Hozir yozgi aksiya bo'lgani uchun 200 millionga tushdi. 200 million to'laydi ikkitadi naqd pul. Lekin shu oyning oxiridan. Shu oyning oxirigacha. Shu oyning oxiridan. Zo'r. Shu oyning oxirigacha uspet xudo xolasa olaman deb niyat etib qo'ygan bo'lsangizlar, shunda 200 million olsa bo'ladi. Kredit ham pullari bo'ladimi, nechik bo'ladi? Rasroshka bo'ladigan bo'lsa 205 milliondan chiqadi. Rasroshka. Halolnasiya üstüne pul 1000 million varianti, to'g'rimi? 205 millionni 18 oy davomida bo'lib to'laysiz. Ha, rasroshka bo'lib to'lash. Kredit olsa nechik bo'ladi? Kredit ham shu bahodan 205 milliondan chiqadi. Ha, zo'r, ajoyib. Mana endi bu mashinani tushuntirib o'ting, ne gap, ne so'z. Mashinamiz hozir shaharda eng ommabop bo'lib turgan mashinalardan. Shahar ichina dum o'ңайлamasin, ekonomistni shahar ichina 6 litr rasxod etadi. Dalniya 4,5 litr. Dizayn taraflamam zo'rdun. Birlik turbina bilan jihazlangan 102 at gücü. Zo'r. Buni ranglarni Qalğan setizdan bor. Setlarida farqi yo'q pulunda. Ha, zo'r. Har xil qizil, qora, gök, har xilidan bor. Qalğanizdan bor. Zo'r. Buni balonlari o'zi bir qator tushuntirib beravering shunda. Balonlar 17 lik diska, yumshoq balon. Aha. Besqilchiq dostup bo'ladi, kilitsiz atsa bo'ladi. Ava. Zo'r. Ichki dizaynga keladigan bo'lsak, kojini sidyenyalar. Zo'r. Lyuki bor. Lyuk bor, monitor bor, zadni kamera bo'ladi. Ha, kameralar ham bor. Ikkala sizyenya qizadi. Avtohold bo'ladi, rushnoy tormoz knopkada joylashgan.
Zo'r, ajoyib. Multimediyalar ham zo'r. Chutki. Aziz do'stlar, qaranglar. Mana o'sha shaharda rasmiy ko'paydi, Shaharda yurishlar. ko'paydi dedim. Masalan, bizga yetib borganimiz qo'shira yo'q boradi ekan, gördikdan. Bir ikki odamlar haydab borar ekan. Shu vaqtda so'radim, "Men nechga ekan mashina?" desam, "Zo'r" deb kommentariya berdilar, lekin o'tib berdilar. Zo'r, ajoyib. Shunda bu mashinamizni necha so'm bilan chiqarib olib ketsa bo'ladi, kreditda Agar bo'lsa? kredit bo'ladigan bo'lsa 32 million bilan chiqarib ketsa bo'ladi salondan. 32 million bilan olsa bo'ladimi shundami? Ha, Zo'r. boshlang'ich to'lov kreditda. Boshlang'ich to'lov 32 million bilan Cherry Tico 2 Pro. Ha. Zo'r, ajoyib. Kelaverasizlar, to'liq ma'lumotlarni xudo xolasa ekranda qo'yib o'tamiz. Nomerlarini, ofisni bemalol telefonlashasizlar. Necha so'm oldindan to'lov, oylik to'lovlari, to'liq ma'lumotlarni olsangizlar bo'ladi. Toza salonimizga keladigan bo'lsalar, test drive xizmati bor. Qolgan mashinalarni haydab ko'rish imkoniyati bor. Xohlagan mashinani haydab ko'rib keyin Ha. olaveradi. Baho chiqarib o'zlari ma'qul ko'rsa, xarid qilaveradilar. Zo'r, ajoyib. Shunda bu keyingi mashinamiz nima mashina bu? Keyingi mashinamiz Tigo 7 Pro. Aha. 7 Pro. Ha, luxury varianti. Aha. Bahosi 312 million. 312 million Ha. naqd pul. Naqd pula, kredit ham, Ketaveradi. Rossroshka ham shu bahodan chiqadi mashina. Zo'r, ajoyib. Endi 7 Pro dedingiz mana? Ha. 7 Pro'ni o'zi bilgan biladi, olgan olib turibdi. Eng xadovoylardan birisi. Hozir o'zi aziz do'stlar, Cherry mashina hammasi xadovoy ketib turibdi. Yana Tico 2 Pro ham ketib turibdi. 7 Pro'ni aytmay qo'yaverik. 8 dan ham olib turibdilar. Har qaysi mashina o'zining klienti bor. Ha. O'zlaringiz tanlab, xudo xolasa, haydab ko'rib olasizlar, xudo xolasa. To'g'rimi? Haydab ko'rib, o'zlaringiz xulosa chiqarib, Zo'r, ajoyib. 4 bolon ham diskoy tormoz bo'ladi. Bunda. Ha. Zo'r. Zapaskalar ham bormi? Zapaskasi ham bo'ladi. Zo'r. Bu ochilammi? Ochib D'accord. ko'rsating qani. Zo'r. O. Mana. Metan, propan 100% garantiya bilan qo'yib bo'ladi. Ha, metan ham ketaveradi. Metan ham propan ham. O'zi mininglarga qaraganda metan, propan gaz qo'yish shart emas. Aha. Sharichina rasxoti 6 litr. 6 litr. Ha. Dalniya 4,5 litr bo'ladi. Ha, 4,5 undan ham pasayadi ekan. Ha. Akustikalar hamma o'zlari zo'r, Hamma narsasi zo'r. Zo'r, ajoyib. Orqa vidlar ham dim qo'shira ekan, ibellar yonib tursa uni chotki. Adresini tushuntirib o'tdik aziz do'stlar. Urganchdan kelaverishda ikkinchi ko'pirdan aylanib, bir quruq aylanasidan kelaverasizlar. Xon bozori yonida joylashgan. Uje kelib, ko'rib, tanlab olaverasizlar, xudo xolasa. Mana keyin servis xizmatlari nechi bo'ladi? Servis xizmati hozir salonimizda hamma narsa sho'rda bitadigan bo'ldi. Boshqa yerga o'tib yurilmaydi. Hamma narsa o'zlarimizda. O'zlaringizdan bitadi. Ha. Garantiyasi bor hamma mashinalar. Garantiyasi 5 yil 150 ming kilometr. Hamma mashina. Hamma mashina 5 yil 150 ming kilometr. Zo'r, ajoyib. Tak, bu nalada o'tgan safarlar ham propan bir narsa qo'yib berib yuribsiz. Bormi u aksiyamiz Yo'q, yo'qmi? bu aksiya o'tgan oy tamom bo'ldi. O'zi limit oz qo'yiladi. Limit qolmadi ham. Endi yanada qo'yiladigan bo'lsa, e'lon etib chiqaramiz. Bo'ldi, ajoyib. Aziz do'stlar, Cherry avtosalonini xudo xolasa Instagram profillarini ham qo'yib o'tamiz. Girasizlar, yangiliklarni qo'yib boradilar. Har safar o'zlari ham yangiliklar bo'lsa, riski kelasizdan kelib olaverasizlar. Tonirovkalarni urib berib turadingizlar biroq. Barchasini tonirovka olib beriladi. Ha, hozir ham urib Hozir ham beriladi. bo'ladi. Zo'r, ajoyib. Asa hammangizga tavsiya qilamiz. Endi hozir biz salonning ichiga kirib o'tirmay, hali ish ketib turibdi. Toza ochiladigan xudo xolasa avtosalon, ya'ni toza manzara ko'chda, lekin avvalgi lokatsiyalardan bilasizlar ishlab turadi. Endi nima deymiz esa, hammangizni kutib qolamiz. 32 million bilan Tico 2 Pro. Bularni necha so'm bilan chiqsa bo'ladi? Bular 100 million bilan chiqib ketsangiz bo'ladi. 100 million bilan olib chiqib ketsa bo'ladi. Endi mana masalan oylik to'lovlari sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekranda telefon nomerlar turadi. Agarda yo'q, men oylik to'lov ko'proq chiqdi desangizlar, 32 million emas, xohlasangiz 50%ni, xohlasangiz 30%ni to'laysizdan xudo xolasa, bemalol oylik to'lovlar kamroq chiqadi shunda, to'g'rimi? Olsangiz bo'ladi, hammangizni kutib qolamiz. To'g'ri kelasizlar yana Otabek ukamiz yana kelasizlar. Chiroyli etib, tushuntirib berib, mashina haqida to'liq ma'lumotlarni berasiz. Ma'lumot beramiz. Zo'r. Asa hammangizni kutib qolamiz Cherry avtosalonda. Agarda mashina olish kallaga keldimi, bir qator Cherrydan kelib ko'ringlar, keyin olaverasizlar. Asa hammangizni kutib qolamiz Cherry avtosalonda.